ko'paytmaning hosilasi o'zi beshtagina savoli bor demak mana shu ko'paytma hosilasi qoidasi formulasini bilsak bo'ldi demak birinchisidan hosil olamiz ikkinchisiga ko'paytiramiz va shunchaki birinchisini ikkinchisining hosilasiga ko'paytirib ikkita ko'paytmani qo'shib qo'yish kerak tamom birinchi savol demak birinchi savolda xuddi shuni ishni qilamiz demak birinchi o'rinda nimani bilishimiz kerak a iksni hosilasi a ksni hosilasi mana bunaqa qilaman a ning x iksinchisi ko'paytirilgan ln a bo'ladi hozir mana bu ning ikkini iksinchisini hisoblashda kerak bo'ladi demak nima qilaman birinchi ning uchni iksinchisini hosilasi olishim kerak ekan to'g'rimi mana u ko'paytirilgan v demak uch ikni hosilasi uch va ko'paytirishim kerak ning ikkini iksinchisiga qo'shilgan uch x va mana bu ning ikkini iksinchisini hosilasi keling o'shu birinchisi misolni demak anaqa bo'lganligi uchun o'zi beshtagina bo'lganligi uchun yozib chiqaman qarang ya'ni nima uch k ko'paytirgan ikkini iksinchisidan hosila olyapman to'g'rimi demak nima qilaman birinchi uch xni hosilasini olaman bu ikkini kga ko'paytiraman qo'shilgan uch xni ko'paytirishimga ikkini iksinchisini hosilasiga Xop, 3x ning hosilasi uch bo'ladi ko'paytirlgan ikkining iksinchisi qo'shilgan 3 x ko'paytirilgan 2x ning hosilasi demak 2 ikkini iksinchisi ko'paytirilgan ln 2 bo'ladi mana bu qoida bo'yicha tamom bizda nimani so'ralgan efat shx nolni ya'ni funksiyan hosilasini oling va o'sha chiqqan natijaga ikslarni o'rniga nolni qo'yib yuborishimiz kerak ikkini nol intsa bir birni uchga ko'paytirsak uch bo'ladi qo'shilgan nol ko'paytirilgan qanaqadir bu nima bo'lishidan qat'iy nazar baribir nol bo'ladi demak natija uch kelib chiqadi ikkinchi savol demak ikkinchi savol ham xuddi shunday demak keling mayli beshtagina savol bo'lgani uchun deb yana o'sha formulani yozamiz nima qilamiz u shtrixdan hosila v qo'shilgan u v shtrix bo'ladi demak oxirgi marta yozishimiz ho'p nima qilar ekanmiz birinchi ikki ixkdan hosil olamiz ikki bo'ladi ko'paytirishimiz kerak uchni iksinchisiga qo'shilgan ikki ks ko'paytirilgan uch ikdan hosila uch ikdan hosila bu uch xs ko'paytirilgan ln uch bo'ladi demak nimani topishimiz kerak f fa shrix nolni topishimiz kerak ya'ni mana bu yerga x iklarni o'rniga nolni qo'yib yuboramiz demak mana bu narsa nol bo'ladi to'g'rimi baribir ikki ko'paytirilgan nol demak bu nol bo'lib ketdi mana bu ifoda nol bo'lib ketdi bu mana bu uchni nolinchisi bir birni ikkiga ko'paytirsak ikki demak natija ikki bo'lyapti ho'p uchinchi savol demak yeni ikinchisidan hosillarini bilishimiz kerak yni ksinchisidan hosila baribir yana yeni iksinchisi bo'ladi demak mana bu yerda f shrix x deb qo'yaman hosil olganimizda baribir narsa o'sha narsani o'zi qaytib chiqib keladi myeni ksinsi bo'lgan holatda buni nima uchunligini keyinchalik o'rganamiz shunchaki hozir yodlab qo'yish kifoya nima qilarekamiz demak b yeni ixdan hosil olsak baribir yeni iksinisi ko'paytirishimiz kerak x kvadratga qo'shilgan yeni iksinchisi ko'payirilgan x kvadatni hosilasi x kvadrat hosilasi ikki x bo'ladi bu funksiya hosilasi bo'ladi ana endi nima o' funksiya hosilasini toping deyilgan ekan demak bundan yeni ksinchisini qasddan tashqari chiqarib qo'yishimiz mumkin yenchisini qasddan tashqari chiqarsak bu yerda x kvadrat qo'shilgan mana bu ikki x bo'ladi demak x kvadrat qo'shilgan ikki x ko'paytirilgan yeni iksins degan javob a javobda bo'lyapti uchinchi savolda to'rtinchi savol demak to'rtinchi savolda nima deyapti birinchi keling ln kni hosilasini eslab olamiz ln xni hosilasi bu bir taqsim ix bo'ladi qayerdan kelib qolgan demak mana bu logarifm a x dan hosil oladigan bo'lsak bu bir taqsim x ln a bo'ladi shundan kelib qolgan demak ln x hosilasi bir taqsim x bo'ladi ho'p mana bu f birinchi bo'lib funksiya hosilasini qiymatini hisoblaymiz f shrix xni hisoblaymiz x ko'pdan hosila olamiz uch x, x, anyway, -x kvadrat ko'paytirishimiz kerak ke. x ga xga qo'shamizm x ko'p ko'paytirilgan ln xni hosilasi bir taqsim ix bo'ladi demak bu uch x kvadrat ko'paytirilgan ln e x qo'shilgan x, x kvadrat bo'ladi bizda nimani topish so'ralgan tenglamani yechish so'ralgan ekan ho'p k ko'paytirilgan funksiya hosilasi funksiya hosilasi mana bu bo'lyapi shundan x kvadratni qasddan tashqari chiqarib orsak nima bo'ladi x kvadrat ko'paytirilgan uch ln x qo'shilgan bir bo'ladi barobar 2 uh, ikki ko'paytirgan fx funksiyani o'zi ya'ni ix kub ko'paytirilgan ln x bo'ladi demak mana bu nima bo'lyapti qarang uh, x k x ni x kvadratga ko'paytirsak x ko'b demak bular qisqarib ketadi demak x teng nol chiqar edi lekin mana bu yerda ln x bo'lganligi bo'lganiuchun ixs nolga teng bo'lishi mumkin emas demak bu x teng emas nol bo'lib qoladi yechimi chiqmadi bunda ho'p bular qisqarib ketadi qolgan narsa nima bo'lyapti uch ln x qo'shilgan bir teng ikki bo'ldi bir bu yoqqa ayirish qilib o'tkazadigan bo'lsak uch ln x barobar bir bar, bar, bo'ldi ln x barobar ln x barobar bir taqsim uch bo'lyapti demak logarifmik tenglamalardan biz yaqinda o'rgandik nima bo'lishi kerak logarifm asusga ko'ra qanaqadir f k funksiya b ga teng bo'lsa demak f x barobar a ni birinchisi bo'ladi demak bu yerda demak mana bu yerda x barobar y ni bir taqsim uchinchisi ya'ni kub ildizda y degan yechim kelib chiqishini topish muammo emas kub ildizda y degan javob lekin yo'q nima uchun bo'ldi bo'ldi biza qayerda xato qildik mana bu x kublarni qisqartirib yuborganda mana bu ln n xni qoldirib ketibman qayer xato bo'ladi mana shu qism xato bo'ladida mana b to'g'ri turibdi hozircha kerak bizga bu uao'chib ketdi farqi yo'q ho'p uch ln x qo'shilgan bir barobar ikki ln xga teng bo'ladida to'g'rimi mana bu l qolib ketibdida ho'p ln x bu yoqqa ayrish ilib o'tamiz demak ikkita uchta ln xdan ikkitasini ayirib tashlsak bitta ln x qoladi va mana bu bu yoqqa ayrilgan bir bo'lib turadi yana xuddi o'sha narsa demak logarifmik tenglamarda logarifm a f x bo'ladigan bo'lsa bu b barobar b bo'lsa fx barobar a ning bnchisi bo'ladi ya'ni mana bu daraja bo'lib chiqadi to'g'rimi esingizda bormi yo'qmi xo'p nima bo'ladi x barobar yeni minus birinchisi bo'ladi ho'p yeni minus birinchisi degani bu bir taqsim ye bir taqsim y degan javob a javobda bo'lyapti beshinchi savol demak beshinchi savol demak oldingi savolga o'xshab ketar ekan demak birinchi fx funksiya hosilasini topib olamiz funksiya hosilasi nima bo'ladi ho'p iks ko'bdan hosil olamiz birinchi 3x kvadrat bo'ladi va ln x ga ko'paytirishimiz kerak qo'shilgan va x ko'b bo'ladi ln x dan hosila 1 taqsim ik bo'lyapti bu funksiya hosilasi mana bu bo'ldi ayirishimiz kerak ekan 2 taqsim ix ko'paytirilgan f(x) ni o'zi ya'ni x kub ln x bo'lyapti teng 0 ekan xo'p soddalashtiradigan bo'lsak soddalashtirib olamiz Xo'p, mana bu 3 x kvadrat ko'paytirilgan ln x bo'ladi soddalashmaydi shunchaki o'zi turibdi mana buni qisqartirib yuborsak x kvadrat bo'ladi ayrilgan mana buni qisqartirsak 2 x kvadrat ln x teng 0 bo'lyapti ana endi mana bu 3 ta 3 ta x kvadrat ln x dan 2 ta x kvadrat ln x bersak bitta x kvadrat ln x qoladi qo'shilgan x kvadrat teng nol bo'ladi x kvadratni qarsdan tashqari chiqarib yuboradigan bo'lsak ln x qo'shilgan bir teng nol bo'lyapti x bu yerda nolga teng bo'lishi mumkin emas sababi mana bu yerda ln x bo'lib turibdi aniqlanish sohasiga ko'ra iks noldan katta bo'lishi kerak bundan xulosa qilamiz ln x qo'shilgan bir nolga teng bo'lishi kerak bu degani ln x barobar minus bir degani k bundan yeni minus birinchisi ya'ni bir taqsim yeliga kelib chiqishini aniqlash muammo emas demak beshinchi savol a javob bo'ldi undan keyin adashmasam bo'linmaning hosilasi bo'lishi kerak